Qur'on o'qib vafot etgan zotlar. Abu Hafs Umar ibn Abdulloh rahimahulloh. Ibn Imom Sodafi nomi bilan tanilgan Abu Hafs Umar ibn Abdulloh rahimahullohning vafoti ham barchamiz uchun ibratli. U haqida manbalarda quyidagi ma'lumotlarni o'qish mumkin. Abu Hafs Umar ibn Abdulloh rahimahulloh o'lim to'shagida yotar ekan, "Menga bashorat berildi," dedi. Yaqinlari, "Qanday bashorat?" deb so'rashdi. Shunda Abu Hafs Umar ibn Abdulloh rahimahulloh, "Mana bu oyatni o'qimaganmisiz?" dedi va quyidagi oyatni tilovat qildi. Bismillahirrahmanirrahim. Yubashshiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Parvardigorlari ularga o'z tarafidan rahmat, rizolik va ular uchun ne'matlari doimiy bo'lmish jannat bog'lari to'g'risida xushxabar berur. Tavba surasi 21-oyat. Abu Hafs Umar ibn Abdulloh rahimahulloh shundan so'ng suv so'radi. Suv olib kelishdi. Shunda Abu Hafs Umar ibn Abdulloh rahimahulloh qo'li bilan salom ishorasini qildi. Yaqinlari, "Farishtalarni ko'rdingizmi?" deb so'rashdi. Abu Hafs Umar ibn Abdulloh rahimahulloh qo'li bilan "Ha" deb ishora qildi va jon taslim qildi. Naqadar go'zal xotima. O'lim chog'ida jannat bashoratini olish, so'nggi nafasda Qur'on tilovat qilish va o'lim farishtasini go'zal suratda ko'rib, jon taslim qilish. Naqadar ulug' baxt.